bilasizlar andijonliklar yangi tug'ilgan chaqaloqni jiji deyishadi buxoroda esa ayolning emchagini jiji deydi ana endi egiz chaqaloq qilgan andijonlik ayolning buxorolik ayol bilan qilgan suhbatini eshiting va buxorolik ayolning holini tasavvur qiling kecha deng jijimni ko'rgani erimi o'rtaqlari kelishdi Ebi o'lmasam eringiz nima dedi? chiqarib ko'rsatdida ibi o'lib qo'ya qolay chiqarib ko'rsatdingizmi ha ko'rsatdim ikkovini ham chiqarib ko'rsatdim sharmanda eringiz jo'ralari nima qildi jo'ralarimga pul qistirishdi işte. ibi sharmanda eringiz indamadimi jo'ralariga ko'proq pul qistiringlar qurumsoqlar dedilar jijingizni yashirmadingizmi uyatsiz voy nega yashiraman jo'ralarning <laughs> qo'liga berdim o'ynatib o'tirishdi ibiman o'lay ular <laughs> nima deyshadi? eringiz ko'p o'ynatar <laughs> shekilli ikkoviyam katta bo'lib qolishibdi deyishdi men bittasi sal kattaroq topinglar, <laughs> qaysi kattaroq dedim ular <laughs> navbatma navbat qo'llariga olib ko'rishdi ammo topolmadilar qaysi kattaligini kechlarda hamma jo'ralari ikkala jijimni ham o'pib o'pib ketishdi